Alaqa, kim u senga suykaladigan? Nima sen iflos, hali meni ko'zimga cho'p tiqib yuribsanmi? Sendan so'rayapman, nega senga suykaladi u? Aytdim-ku man sizga, u meni yoqtirgan aktyorim, kumirim. Tug'ilgan kunimga taklif qilgandim. Nima, kumiring bo'lsa bir chekkada turib tabrigini aytib ketsa bo'lmaydimi? Belingdan quchib suykalish shartmi? Ha? Voy voy bolam, nimaga kelin urasan? Ha? Nima bo'ldi? Iflos. Siz allada aziz qilib erkalagan keliningiz bugun birovni quchog'ida raqs tushyapti. Iflos. Zo'rg'a ajratib keldim. Kiyimini qarasangizchi buni. Bo'ldi bolam. Qo'shnilar eshitsa sharmanda bo'lamiz a? Bas qil. Qani endi ko'chaga chiqib ko'rsinchi. Ishga ham bormaysan. Onangnikka ham o'zim borib kelaman. Aytganimni qilmay ko'rchi. Nima qilasan aytganingni qilmasam, so'tak! Nima deding?